Salom qiziquvchilar. Iltimos, video roliklarimiz keng tarqalishi uchun like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Savol: ertalab ham er-xotin birga bo'lishi mumkinmi? Xavfli joyi yo'qmi? Tongda er-xotin jinsiy munosabatda bo'lishi nafaqat zararsiz, balki foydali ham. Birinchidan, bu er-xotin kun mobaynida ko'taringi kayfiyatda bo'lishini ta'minlaydi. Ikkinchidan, ertalabki jinsiy aloqa sifatliroq bo'ladi. Chunki erkak va ayolning jinsiy gormonlari ertalab avjida bo'ladi. Bu esa aloqa yoqimli bo'lishini ta'minlaydi. Uchinchidan, ertalab erkakning jinsiy kuchi ko'proq bo'ladi. To'rtinchidan, ertalab charchov bo'lmaydi. Bu esa yoqimli aloqa garovidir. Homilador bo'lish niyatidagilar aynan tongi jinsiy aloqa tavsiya etiladi. Chunki kunning bu davrida erkak supermatozoidlari kuchi ko'proq bo'ladi. 5-dan, tongi jinsiy aloqa ertalabki jinsiy mashg'ulot o'rnini bosib beradi. 6-dan, ertalabki jinsiy munosabatlarni xush ko'radigan juftliklar stress va depressiyaga kam uchrashi aniqlangan. Ishonamizki, ma'lumotlarimiz sizga qiziqroq bo'ldi. Bizning kanalni kuzatishda davom eting. Siz izlagan ma'lumotlar hali oldinda.